Er xotin murojaat qilishdi. Yosh er xotinlar, farzandi bor. Muammo nimada? Bir biri bilan chiqisha olmaydi. Yana bir nechta boshqa muammolari ham bor. U juda shaxsiy, o'shaning uchun aytmayman. Asosiy muammoni bilishmayapti o'zligi. Man maslahat berdim: "Ho'p, ozgina eringiz bilan ishlang." Er xotini bilan yashayman, man o'zgardim deb turibdi. Jonimni beraman bolam uchun, xotinim uchun deb turibdi. Lekin xotin уже ishonmay qo'ygan. Xotinda qanaqadir shubha bor, ichki ikkilanish bor. Man aytdim: "Singlim, shoshmanglar, ha, ozgina xo'jayiningiz bilan ishlang. Ishlash davomida ruhiyatini biling, ichki muammolarni sezingda, ikkalamiz ishlaylikda, keyin bitta o'ylab ko'rasizlar yana bir." Keyin yigit bilan ishlashni boshladik. Bilasiz, nimalarni sezdim u yigitda? Yoshligidan qadrsiz bo'lib kelgan, qadrlanmagan. Na ota onasi tarafdan, uyda ko'p urush janjal bo'lgan ota onasi tarafdan, sovuqqon bo'lishgan. U yerda baribir boshliq buvi bo'lgan, qaynona. O'shanaqa aurada o'sishgan. Eng qizig'i, bu bola juda kuchli, ichidan empatiya degan tushuncha bor, empatiyasi juda kuchli. Kimgadir yaxshilik qilsa, o'zi ichidan ham xursand bo'ladi va shunaqa darajaga yetganki, bu hammaga yaxshilik qilgan. Но buni qadriga yetadigan odamlar atrofida yo'q bo'lib qolgan. Yoshligida bo'lgan, u qadriga yetadigan odamlar bo'lgan, uydagilar emas, eng qizig'i atrofdagilar bo'lgan, qo'shnisi bo'lgan, ustozi bo'lgan, ishxonasidagi kimlardir bo'lgan. Lekin o'shalar yaxshi ko'rgan odamlari ketma ket dunyodan ko'z yumgan. И unda nima bo'lgan? Qadrsizlik hissi kuchayib ketgan, atrofdagilar uni qadrlamay qo'yishgan. Faqat потребитель, oluvchi, oluvchi, faqat oluvchi. Otasi ham telefon qilsa, faqatgina o'sha olish maqsadida, ayoli ham. Endi onasini 100% demayman, onasida beruvchiligi ham bor. Но ona o'zi charchagan hayotdan, bunaqa ota bilan yashab charchagan. Atrofdagi hamma, ishxonasidan tortib hamma oluvchi. Uni beruvchiligini bilib qolishgan. Beruvchiligini bilib qolgan odamlar, oluvchilar ko'payadi atrofda. Xuddi uni qo'pol qilib ketganda pashsha qo'nadiyu yoki asalga chivinlar yig'iladiyu, xuddi shunaqa пир qilishadiyu keyin, xuddi shunaqa bo'lib qolgan. Yigit bitta o'sha oilasidagi farzandiga bo'lgan muhabbati cheksizligi и farzandini ham unga oluvchi sifatida emas, beg'araz muhabbatini sezib qolgan. Uzilgisi kelmaydi farzand. Shuni hisobiga ayolini ham yaxshi ko'radi. Ichidagi dardlari to'lib ketib, o'sha kerakli vaqtda o'zini jilovlamasligi sababli xotini bilan urushib qolavergan. A dardlarni kelib chiqishi, ketma ket uni qadrlagan insonlar dunyodan ko'z yumganligi va o'zini qadrsiz his qilganligi. Bori ham ketib qolyapti, uzoqlashib ketyapti undan. O'sha azob berishni boshlagan. Yigitga man qoyil qolgan joyi, mas'uliyati bor, mas'uliyatni sezadi. Mas'uliyatni sezgan holda man bilan ishlashni boshladi. Yordam berdingmi yigitga? Yordam berdim, yordam berdim. Xudoga shukur, oila saqlanib qolib, hammasi yaxshi, xudoga shukur. Ko'rib turgan bo'lishi mumkin, salom tilayman.